Assalomu alaykum. Avtomobil yo'llari, ko'priklar va boshqa yo'l infratuzilmasi obyektlarida obodonlashtirish oyligi davrida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida ma'lumot. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2023-yil 21-iyuldagi 459-F sonli farmoyishiga asosan O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 32 yilligini keng nishonlashga puxta tayyorgarlik ko'rish hududlarini obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari ko'lamini yanada kengaytirish maqsadida obodonlashtirish oyligi o'tkazish doirasida avtomobil yo'llari qo'mitasi tomonidan aniq chora-tadbirlar belgilanib, tegishli ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda mavjud 42869 kilometr uzunlikdagi umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llari, 7229 dona ko'prik inshootlari, 10101 dona avtobus bekatlari, 277918 dona yo'l belgilari, 6.8 million dona daraxtlar, 1.8 million dona butalar, 90.2 million metr kvadrat yashil maydonlar va boshqa yo'l infratuzilmasi obyektlarida obodonlashtirish ishlari bajarilmoqda. Avtomobil yo'llari va yo'l inshootlari hududlarini obodonlashtirish ishlari yuzasidan 350 dan ortiq brigadalar tashkil qilinib, 10500 nafardan ortiq ishchilar jalb qilindi. Brigadalar har bir hududning joylashuv o'rni, ish hajmi va hududlarning maydonidan kelib chiqib tashkil qilindi. 106 million dona parvarishda bo'lgan manzarali va buta ko'chatlariga mineral o'g'itlar yordamida ishlov berildi. 6494 dona yo'l tutashmalari obodonlashtirildi. 3443 kilometr uzunlikdagi yo'l yoqasida mustahkamlash ishlari bajarildi. 2884 dona ko'priklar va yo'l o'tkazgichlar hududida tozalash hamda obodonlashtirish ishlari olib borildi. 517 kilometr piyodalar yo'lagida ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. 26112 dona eskirgan yo'l belgilari yangisiga almashtirildi. 6405 dona qo'shimcha yo'l belgilari va yo'l ko'rsatkichlari yangisiga almashtirildi. 14493 kilometr yo'lga yotiq chiziqlari chizildi. 1923 ta piyodalar o'tish joylarida yotiq chiziqlari amalga oshirildi. Sel va toshqinlar doimiy ravishda kuzatiladigan hududlardagi avtomobil yo'llarida joylashgan ko'priklar va quvurlarda suv o'tkazuvchanligini yaxshilash maqsadida tozalash ishlari amalga oshirilib, respublikamizning tog'li hududlaridan o'tgan avtomobil yo'llariga qulash xavfi bo'lgan tog' jinslari va tuproqlarni olib tashlash ishlari davom etmoqda. Ushbu yo'nalishda barcha ishlarni amalga oshirilishi bo'yicha avtomobil yo'llari qo'mitasi tomonidan aniq chora-tadbirlar belgilangan bo'lib, reja-grafik asosida ishlar davom ettirilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr-salomat bo'ling.